Assalomu alaykum aziz kanalim obunachilari va mehmonlari, kanalimga xush kelibsiz. Siz Cocktail Us kanalidasiz. Bugun bizning uyimizda juda ham bir quvonchli kun, mening farzandlarimning sunnat to'yi. Men shu kanalimda qo'yilayotgan videolardan sal istisno tarzida bugun juda ham bir chiroyli oilaviy vlog video olishga qaror qildim. O'ylaymanki, sizlarga manzur bo'ladi. Demak, hozir bizda tayyorgarchilik ishlari ketyapti. Hovlida qilyapmiz sunnat to'yini. Shu bir chiroyli hayotimdagi, farzandlarim hayotidagi bir chiroyli kunni o'zim uchun bir tarixga muhrlashga qaror qildim. O'ylaymanki, sizlarga ham manzur bo'ladi. Mana bu bizda mana shunaqa ko'rpachalardan sandiqni ustida mana sandiq bor. Mana sandiq. Sandiqqa mana shunaqa ko'rpalardan yig'ib, mana shunaqa joy taxlanadi. Bu so'zani deyiladi bizda. Mana bunaqa chiroyli materiallardan bunaqa chiroyli qilib tikib, bu so'zani deyiladi. Mana shunaqa joy yig'ishadi. Sunnat to'yida ham. Assalomu alaykum qizlarjonlar, yana bir bor mana biza to'yga tayyorgarlik qilib somsalar pishirdik. Mana somsa retseptlari kanalimda bor, bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Juda ham mazali, qavat-qavat bo'lib mana somsalarimiz. Juda ham ko'p pishirdik, 100 ta somsa qildik, o'zimiz uyda tayyorladik hamma somsalarni. Hali yana olaman video, salatlar tayyorlayman, salatlarni ham olaman. Mana tovuğumuz ham pishirdi.
Oh, okay, don't let down.